Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov tumanida yer sotiladi. 6 sotiqlik 5 xona uyi ham bor va molxonasi ham bor. Manzil Denov tumani Alisher Navoiy, ya'ni Kalelinda joylashgan. 6 sotiqlik uy, 5 xona uy va molxonasi ham bor. Svet har doim bor, yaxshi ekan. Yo'l yuzida joylashgan. Mahalla ham inoq deyilyapti. Bir sotiqi 3000 dollardan aytilyapti narxi. Yani kelishtiradigan joyi bor deyilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 93lik kod bilan 001 60 30.